Bugungi videoda man Minecraftdagi top 5 ta qo'rqinchli modlarni o'ynab ko'raman. Videoni boshlashdan oldin videoga like bosib, kanalimizga obuna bo'lib qo'ying. Qo'rqinchli modlar Telegram kanalimda bo'ladi. Telegram kanalim ссылка si kommentariyada. Do'stlar, mana birinchi qo'rqinchli modimizni qo'shib oldim. Hozir endi bularni qo'yib ko'raman. Bu mod parazit modi. Birinchi mana bu nima? Chayanmi, do'stlar? Minecraftda narsalar ham qo'shib oladigan necho. Bu haligi Ender Dragonda hali spam bo'ladi portaldan oldida qurt. Bu житель modimi? Vau, zo'r ekan a. Jutga ishlashibdi житель lari. Urib ko'raylikchi, nima, hech narsa qilmaydigan, yugurib ketdi. Uy, Steam, bitta basharangizni ko'rsating, брат, bitta basharangizni ko'ray, ko'ray bitta basharangizni. Kal Steve ekan. Og'izni qaranglar. Bu big cho'chqa shekilli bu. Hozir qo'yib ko'ramiz mayoroqda. Bu spam yuqtir ekan, do'stlar. Hozir yarmi nima bo'lib ketibdi. Xullas, parazit bo'lib ketibdi. Bu nima? Pashshami? Pashsha. Parazit pashsha. Endi bu creeper. Creeperni portlatib ko'ramizmi, do'stlar? Hozir men mana yerda portlatib ko'ramiz. Yondirgalka olay, do'stlar. Hozir yondirgalka portlaydimikan? Uy. Hozir sinab ko'ramiz 5 minut, do'stlar. Mana yerda qo'yib ko'ray hozir. Mana yerda bo'lishi kerak yondirgalka. Birinchisini ko'rib oldik. Shu yerga qo'yamiz. Portla, portla. Uy, parazit qilib qo'ydim, do'stlar. Ot. Ot oldi, mana portla. Uy, yo'q bo'lib ketdi otam. Do'stlar, hozir bittasi bor edi, ashuni ham ko'rsatdi. Hozir inventarga kiramiz, do'stlar, hozir mana o'tib olay. Mana yerda bo'lishi kerak edi u tuxum. Mana hozir ko'rib ko'ramiz. Bu menimcha krivi, bu qaysi hayvon, do'stlar? O'rgimchakmi? Qanaqadir hayvon ekan. Mana do'stlar, keyingi modga o'tib oldik. Bu mod o'zi 3 ta hayvon qo'shar ekan, lekin uchinchisini olsam bug bo'lib Minecraft otib yuboryapti. Hozir ikkitasini ham ko'rsataveraman, do'stlar. Birinchisi basharasi vashim qo'rqinchli ekan. Endi mana yerda ikkinchisini qo'yib ko'raman. Oqini olib qo'yamiz nimaga. Mana bu sal-pal uzunroq ekan, do'stlar. Butun qaranglar shuni. Hozir jonlik ketib qochib ko'raman, do'stlar, qochib ko'ramiz. Hozir jonlik ketdi, hozir hech kim ko'rmadi bizni. Oldiga borib ko'ramizmi, do'stlar? Давай, ketdik oldiga. Уже oq ko'rganga o'xshayapti, meni oldimga ketyapti. Voy, onasini emsi, qoch. What the fuck? What the fuck? Urib ko'ramiz, urib ko'ramiz. Voy, o'lib qolaman hozir, o'lib qolaman. Do'stlar, bu mod Telegram kanalimda bo'ladi. Telegram kanalim ссылка si kommentariyada bo'ladi. Do'stlar, mana keyingi modimizga o'tib oldik. Bu modimiz mana bunaqa qora tuxum qo'shar ekan. Hozir sinab buni qo'yib sinab ko'ramiz. Buning nomi Zaydanet degan tuxum ekan. Basharasini ko'raylikchi, bitta bashara. Basharangizni qarating, брат. Uy, tishni qaranglar, do'stlar, tishni qaranglar. Urib ko'rilishi og'zi yopilib qolar ekan ursak. Hozir jonlikka o'tib sinab ko'ramiz buni ham. Jonlik o'tdi, onasini emsin, nima bo'ldi? Bug bo'lib qoldimi? Sehrlab qo'ydimiz u qora. Qochamiz, qochishimiz kerak. Tezroq qoch. Onasini emsin, qoch. Qoch. What the fuck? Voy, o'ldirib qo'ydi, do'stlar. Вообще zo'r mod ekan. Bu ham Telegram kanalimizda bo'ladi. Telegram kanalim ссылка si har doimgidek aytgan joyimda bo'ladi. Mana do'stlar, keyingi modimizga o'tib oldik. Bu modimiz mana bunaqa ikkita neger tuxum qo'shar ekan. Hozir bularni qo'yib sinab ko'ramiz. Bu modning nomi Shadow. Bu modni bilganlar ko'p biladi. Bilmaganlar endi biladi bizni videomizni ko'rib. Bu negerni qaranglar. Bu вообще neger ekan ikkinchisi. Bu basharani qaranglar, bashara. Точка ni xo'jayin nima bu точка ni? Hozir men o'tib ko'ramiz. What the fuck? Negerlarni qaranglar. Hozir bulardan jonlik o'tib qochib ko'rish kerak. Hozir sharoit yaratib olamiz burchaklarga o'tib. Jonlikka o'tkazamiz. What the fuck? Qorayib qoldi-yu. Negerlar o'zi neger qilib qo'yaganda bizni. Qochamiz, ko'zimizni neger qilib tashlashdi. Qochib tashlash kerak, qochib tashlash kerak. Hozir enajonimizni ko'rsatadi. Qoch, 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 onasini emsin. Вообще nima bu Shadow ham Telegram kanalimda bu modam. Qochamiz, qochamiz, qochamiz. Bilaman, Telegram deb asabiylarni buzardim. Hozir neger, what the fuck? Neger, neger. Voy, o'ldirib qo'yishdi, do'stlar. Bu mod ham har doimgidek aytgan joyimda bo'ladi. Mana do'stlar, oxirgi 5-modimizga o'tib oldik. Bu mod bunaqa jigarrang negrni qo'shar. Hozir buni qo'yib ko'ramiz. Bu mod Mimikry modi. Buni ashuncha ko'p odam biladi, lekin bilmaydiganlar ham borda. Endi Minecraftga o'tganlar, YouTuber ko'rmaganlar. Endi hozir bundan ham jonlikka o'tib, qochib ko'ramizda do'stlar. Jonlikka o'tamiz, o'tamiz. What the fuck, neger? Neger, what the fuck, nima qilyapti? What the fuck? What? Voy onasini emsin, biz o'ldirib qo'ydi-yu bu do'stlar. Do'stlar, menimcha bugun yetadi. Videom sizlarga yoqqan bo'lsa, like bosib kanalimizga obuna bo'linglar. Sizlar bilan Narkoz kanali bo'ldi. E'tibor uchun rahmat. Sog', salomat bo'linglar. Do'stlar, men sizlarga Game Decision kanalini tavsiya etaman. U yerda sizlar arzon narxga har xil preyularni yasatishingiz mumkin. Kanal ссылка si kommentariyada bo'ladi.